Bunaqasi bo'lmagan дробилка da eksperiment. Voy, suvni quying. Tosh tashlang. Nima bo'lsa bo'ldi. Voy, mana de tomon tashlang. Shoxlar tashlang. Bunaqasi bo'lmagan. Asosiysi bunaqa дробилка lar ko'rmagansizlar akalar. Har bitta xonadonga kerak bo'ladigan дробилка larni eng ishonchli joyi kelganmiz. Asosiy sexdan bo'ladi. Xolisona ishlatib ko'rsatib o'tamiz. Bug'doy, makka, somon, ho'l, quruq, shlakablok hamma yoq chiqarib ko'ramiz. Sinovdan o'tadimi, yo'qmi video davomida ko'rib o'tasizlar. Bir boshdan sizlarga narxlari, доставка lari, assortimentlari va garantiyalarini Javohirbekdan so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Suyumsiz, Suyumsiz? yaxshimisiz, Xo'p, kevoldaymi? birinchi o'rinda sizlar olib sotarmasizlar. Xudo xohlasa biz o'zimiz shu yerda ishlab chiqaramiz. Sexda bor. Vaqt o'zimiz ishlab chiqarib birinchi qo'l. Bir kunda nechta chiqadi? Xo'p, bir kunda o'sha 15 ta 20 ta chiqyapti. 15 20 ta chiqadi. Bu degani sizdan olib foydalanaman deganlarga ham qilib berilaveradi. Ha, xudo Qo'shni xohlasa. davlatga o'tkazaman deganlarga ham Xudo xohlasa chiqarib- uni ham endi yo'lga qo'yyapmiz. Yo'lga ham Qo'shnilarga, qo'yilyapti. Qirg'iziston, Tojikiston. Aha. Ularga Zo'r. ham o'tkazib beramiz. Xudo xohlasa. Дробилка mizni nechi xili bor? Xo'p, дробилка mizni hozir ходовой ketayotgani mana shu 4 kilovat 3000 оборот ligi bor. Xo'p, заказ ga qarab yana 15 kilovatligi, 20 kilovatlilarni ham kattalarni ham katta fermalarga qilib beramiz. Qilib berilaveradi. Bundan kichiklarni ham qilib beramiz. Hozir bu Xudo xohlasa. mini fermalarga ham effekt Bu beraveradi. xonadonbop. Xonadonbop. Xonadonbop fermalarga beraveradi. Berilaveradi. 15 ta 20 ta mol bemalol o'pilaveradi. Ha, motorlari qanaqa endi? Xo'p, motorlari Rubin motor bo'ladi, alyuminligi, misligi. Xo'p, Xo'p. Rubin alyumin bo'ladi. Xo'p, Ariol motorimiz mana misli bo'ladi. Xo'p, ikkovini ham quvvati bir xil, ikkoviga ham garantiyalari bir xil, xudo xohlasa, ikkoviga ham javob qilib beryapmiz. Shu vaqtgacha xijolat qilgani yo'q, xudo xohlasa. Qanchaga garantiya beramiz? Xo'p, 6 oy garantiya beramiz, xudo xohlasa. Aj Eco Max. To'g'rimi brendlari? Eco Max, Xudo xohlasa ishonchli. Listlari aka yangi list, qalindan ishlatiladi. Yangi listdan qilinadi. Asosiy joyi charxlari qanaqa bo'ladi endi? Xo'p, tishlari xo'p, mahaviylik bo'ladi. Xo'p, ikki xil pichoqda chiqyapti. O'tmas bo'lib qolmaydimi? Yo'q, xudo xohlasa o'zini o'zi o'tkirlaydi. Kombaynni segment pichog'i yaxshi to'g'langan qora pichoqlardan qo'yamiz. Ikki xil pichoqda chiqyapti. Yengilidan degan yengilidan, og'irroq mahaviy deganga og'irroq mahaviy chiqarib beryapti. Ikki xil holatda chiqyapti. Mabodo tosh posh tushadigan bo'lsa sinib ketmaydi, Yo'q, xudo charxlari. xohlasa sinib ketmaydi. Bu narsalar hisobga olingan. Xo'p, дробилка larimiz hozirgi kunda bizni obunachilarga nechi puldan qilib beramiz? Xo'p, дробилка larda xuddi shu versiyada, katta versiyasini 2 million 500 ming so'm, 3 milliongacha sotishyapti. 3 milliongacha. Biz o'zimiz оптом joy, o'zimiz ishlab chiqaryapmiz. Xo'p, 2 million 200 mingdan beraveramiz, xudo 2 million 200 ming so'mdan qilib berilaveradi. Xudo O'zini xohlasa. puliga arziydi. Undan tashqari shu narsalarni qo'shib beramizmi aka qoliplarni? 4 xil setkasi bo'ladi. Xo'p, nima nima vazifani Xo'p, bajaradi? mana u nimaga? Mol bob qilib chiqarib beradi. Somon, xashak qoyalarni. Mana qo'yga chiqarib beradi. Xo'p, qo'y uchun. Xo'p, bu makkani yorma qilib, so'tali makkalarni yorma qilib chiqarib beradi. Bunisi un kepak qilib chiqarib beradi bug'doyni. Keyin yana setkalarni osonligi, qulayligi mana. Setkalar yonidan kelib chiqadi mana osongina. Ha, demak, alishtirgani удобный. Maytni ochib, buni ko'tarib yurmaydi. Hojati yo'q. Mana shuni oladi. Demak, mayda, katta, yirik barchasini chiroyli holatda chiqarib beradi. Aka, undan tashqari, xo'p, parranda bilan shug'ullanadigan aka ukalarimiz uchun ham yaxshi ekanda. Yorma, jo'ja bob qilib ham chiqarib beradi. Hozir chiqarib ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Ularni ham ko'rsatib beriladi. Xo'p, mana hozir ichkarida sexda turibmiz. Sexda ham bitta ko'rsatib beradigan bo'lsangiz, объем lazer apparatlari, контактный сварка apparatlar hamma yo'g'i bor, chiroyli holatda ana ishlashyapti. Bu краска bo'lmagan holatda aka. Краска bo'lib bitgan holat endi. Ha, chekkalari ham germetikalanadi. Xudo xohlasa sifatga germetiklanadi, bitta charxlanadi, keyin germetiklab yaxshilab qilinadi. Keyin краска qilib klientga chiqib Краска ketadi. qilib chiqarib beramiz. Zo'r. Sinab ko'rib. Xo'p, aka, hozirgi kunda bularda agar jichi ko'proq olsa narxidan kelishtirib qilib beraveramizmi aka? Xudo xohlasa оптом anaqa do'kon, magazinlarga olaman deganlarga kelishtirib qilib beramiz. Kelishtirib qilib berilaveradi. Xo'p, bizni obunachilarga доставка qanaqa bo'ladi endi? Xo'p, доставка sini xudo xohlasa yengil qilib kelishilgan holatda qilib beramiz. Kelishilgan holatda qilib berilaveradi aka. Zo'r. Xo'p, endi aka bir boshdan misol bitta chiqarib ko'rsatsa yaxshi bo'lardi. Ishlatib ham ko'rsatib bersak. Makka chiqarib beramiz. Makkadan chiqarib beraylik, bolalar ulaydigan bo'lsalaring. Xo'p. Ko'tasidan solaveramiz. Maytdan ochadi mana. Uqalangani bo'lsa maytdan ochadi, o'zi chiqaraveradi. Tayyor. Mana shu holatda qilib beradi. Mana maytdan ochib yopadi. Ko'taringga mana maytdan tashlaydi. Ko'taringga tasavvurlaveradi. Mana mayligini ko'rsalaring bo'ladi do'stlar. Hozir to'xtab olsa, sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Qaranglar mana. Mayilligi bemalol o'sha Fermasi bor aka ukalarimiz uchun parranda bilan shug'ullanadiganlarga rosa qo'l keladigan mana. Aralashma qilib, jo'jabob qilib chiqarib bergan. Mana mana setkasida. Aha. Setkadan chiqdi. Yorma setkadan chiqqan. Agarda bunda chiqarsa, un qilib beradi, xudo xolasa. Ha, demak un holatga olib keladi. Urpoq holatga. Setkasida bug'doy chiqarib beramiz, xudo xolasa. Xo'p, eng yaxshi tomoni bu o'sha sotasi bilan tashlanaveradi, ketaveradi aka. Sotasi bilan chiqaradimi, qattiq non chiqaradimi, chiqaraveradi. Hozir endi mana bug'doy chiqarib beramiz aka. Aha, bug'doy chiqarib. Bo'ldi. Buni ham bitta ishlatib ko'rsatib beradigan bo'lsak, obunachilarimizga har bitta narsani eksperiment qilib ko'rsatgan yaxshi. Xo'p, mana avtomatlarni qo'yganmiz. Ishlatish oson bo'ladi. Mana yerda tokni ko'rsatib turgan voltmetr ham bor mana. Ha, demak u tomonda ham bor. Xo'p. Xavfsizlik tomonlama ham o'ylangan ekan. Xavfsiz bo'lishi uchun. Zo'r. Bo'ladi. O'chirib qo'yaverasiz. Do'stlar, hozir qanaqa holatda chiqarib berdi, hozir sizlarga bitta ko'rsatib beramiz, qaranglar. Mana, bu ham un holatga olib kelib berdi. Kepay aralash un holatga kelgan. Demak, hammasidan maydalab chiqargandan keyin bitta aralashtirib turib, bemalol yemda bersa bo'laveradi chorvaga. Bitta narsani aytib o'taylik, hozir biz sразу o'chirdik. Sразу o'chirishmaydi, u ichida tugagandan keyin 1 minut, yarim minut ishlab turib, ichidan chiqarib olgandan keyin o'chirishsa, keyingi ishlagan paytda qiynalishmaydi. Aborot olishga oson bo'ladi. Ha, bu tartib shunaqa. Ha, ichida qolib ketsa, aborot ololmaydi. Bu har bitta klientga tushuntirib berasiz, o'zi sotayotganingizni. Sotayotganimizda telefonda ham tushuntiramiz, olib borib, ishlatib, ko'rsatib, tushuntirib kelishadi, xudo xolasa, pullarimiz. Xo'p, endi hozir buni ham ishlatib ko'rsatib beramiz. Video davomida ko'rib turasizlar, videosini qo'yib o'tib ketamiz. Xo'p, Instagramga qilayotganimizda, xo'p aka, dastlabkilarda aytdik, O'zbekiston 12 ta viloyatga kelishgan oldi. Misol mana vodiy bo'ylab necha pul atrofida qo'shilib olish mumkin yo'l kira? O'sha joyiga qarab, xudo xolasa 100 ming so'mdan qo'shilib olishi mumkin. Xo'p, Toshkentgachi? Toshkentga xo'p 200 ming, 250 ming olib ketishyapti. Vohadagi aka ukalarimizga qanaqa bo'ladi? Xo'p, kelishilgan holatda xudo xolasa qo'shilib beraveradi, lekin arzon shoplardan chiqarib beriladi. Xo'p, sizni O'zbekiston 12 ta viloyatdan ko'rayotgan bo'lsangiz, imkon qadar chiroyli qilib chiqarib beriladi. Drabelkadan tashqari bunaqa yangilik ham qilib qo'yishgan, misol qishlagani ham yaxshi narsa bu. Bu nimada yonadi endi aka? Bu atrabon mashinadan chiqqan chiqindi yo'q, atrabon yoqqa yonadi. Hozir YouTube'larda ham chiqyapti. Biz ham xudo xolasa boshladik. Necha o'zgartirish kiritib, takomillashtirib qilyapmiz, xudo xolasa. Zo'r. Yana ham yaxshi yo'lni nima qilamiz, bundan ham effekt yaxshi bo'ladi. Bitta zapravka qilinadigan bo'lsa, necha sutkaga yetib beradi? O'sha soatiga 1 litr, 1 litrga bormasdan yonadi. 1-1,5 litr atrofi yonaveradi. Bu ob-havoga qarab turib ketaveradi. Mana yerda kranini ochganiga qarab yonaveradi. Mana yerda ochadi. Bu hid xushi qanaqa bo'ladi aka, uyni ichiga qo'yilsa? Hid xushi uyni ichiga ham qo'yishyapti-ku, uyni ichiga tavsiya qilmaymiz. Tavsiya qilmaymiz. Teplisalarga, mana shunaqa ishxonalarga, mashina ustaxonalariga, ustaxonalarga yaxshi. Asosiy teplisalarga, ishxonalarga, sexlarga, undan tashqari sartaroshxona, sanoatxonalarga qo'ysa bo'laverar ekan. Zo'r. Necha pul qilib beramiz? Xo'p, bu 500 ming so'm qilib beramiz. 500 ming so'm qilib berilaveradi. Dastlabki kelishgan holda bo'ladi. Undan tashqari bu yangilikni ham qilib qo'yganmiz. Buni ham bitta yoqib ko'rsatib beramiz bolalar. Xo'p, bu o'sha aytganimizdek ovqat pishirgani, atala pishirgan gorelka. Pishirgani, keyin anaqa sut pishirgan, hali zavodlar ham olyapti uni. Ha, zavodlar ham olyapti. Ha. Xo'p, bag'ni yoqib yuborasizmi? Yoqishdi hozir. Hozir yoqib ko'rsatib berdik, pauzani ezib turdik. Xo'p, nimada yonadi bu? Xo'p, bu ham o'sha mashinadan chiqqan atrofga yoqqa yonadi. Xo'p, bunga yog' zapravka qilib qo'yadi, maytdan ochib qo'yadi. Tomchilatib qo'yib qo'yiladi, o'zi yonaveradi. Mana yerda 10 ta skori bo'ladi aka. Past baland qilsak bo'ladi. Bu nasosini o'zimiz tayinlaymiz. 10 ta skori bor, maytdan ko'tarsa ko'tarilaveradi. Pasaytirsa pasayaveradi. 1 metrgacha yonadi. 1 metrga yoq, zo'r. 1 metrgacha yoqsa bo'ladi. Oho, mana. Buni narxini necha pul qilib beramiz? Xo'p, buni O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bilan 1 million so'mga nasosi bilan qilib beramiz. Agarda boshqacha kichikroq nasosi bor, Xitoy motor bo'ladi, ikkita syorli. U bilan 700 ming so'mga qilib beramiz. Xo'p, asosiy fermada aka-ukalarimiz atala pishirgani, suv isitgan, yana kimdan foydalansa ular? Hali pena bilan isitadiganlar, suv isitgan, xullas 500 litrgacha suv isitib beradi. Qaynatib beraveradi. Qaynatib beradi. Effekti yaxshi, rasxodi oz. Rasxodi oz. O'tinda bunaqa effekt qilisholmaydi, to'g'rimi aka? Bunaqa alanga. Bu alangasi nima, gradusi baland. Kuchi gradusi baland bo'ladi. Zo'r. Do'stlar, mana sizlarga barcha ma'lumotlar berib o'tdik. Akalarimiz nomerlarini qoldiramiz. Xo'p, manzilda aytadigan bo'lsak, bitta manzilda aytsangiz. Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani, Xonobod qishlog'i. Kelib telefon qilsa, lakasalar tashlab Lakasalar beradi. Tashlab beramiz, xudo xohlasa, chiroyli qilib qilib beramiz. Mabodo kech payt kelib qolishadigan bo'lsa ham, chiroyli qilib yuklab chiqarib yuborilaveradi, Xudo aka. xohlasa, telefon qilgan odamni rozi qilib qilib beramiz, aka. Xursandchilikda Ha, chiroyli qilib xursandchilikda. chiqarib beradi. Duo qilib Ekranda qo'ysin. Nomerlar qoldirdik. Ravshanbekda oldimsalar, akalarimiz zicha picha chegirmalar bilan ko'proq oladigan bo'lsalar qilib berishadi. Eng asosiysi, har bitta xonadon kerakli narsa olib qo'yadigan bo'lsangiz, zarar qilmaysiz.